Salom o'rtoqlar, bugun sizlar bilan sessiyalar haqida gaplashamiz. Forex bozorida qanaqa sessiyalar bor, qanaqa ishlaydi, shularni qisqacha tushuntirib o'taman. Sessiyalarni vaqtlarini bilishning eng oson yo'li indikatorlardan foydalansanglar bo'ladi. Bu sizlarni ancha ishinglarni ham, vaqtinglarni ham tejab beradi. TradingView platformasida indikator bo'limi bor. Shunga bitta bosasizlar va bu yoqqa sessiya yoziladi. Oxirgacha yozmasimizdan chiqdi. E'tibor beringlar, mana bu Lux algonikini ishlatsanglar, shu qolganlariga nisbatan sal sifatliroq. Ustiga shuni bossanglar, sirazi grafikka qo'shib beradi. Bu yerda kallani ishlatib bir narsalar qilib o'tirish shart emas. O'zi sodda, hammasi yozib qo'yilgan. Qiynalmaysizlar. Masalan, mana New York sessiyasi. Agar sizlarda ham bitta UTC +5 turgan bo'lsa, bu O'zbekiston vaqti. Mana o'ng tomon pastki burchakda UTC +5. O'zbekiston vaqtini ko'rsatib turibdi. Mishkani shuni olib kelsanglar, mana mishkada o'zi gorizontal va vertikal chiziqlar kesishmasi turibdi. Shuni olib kelasiz boshlangan joyiga. Mana 18:00 da amerikanskiy sessiya boshlandi. London bizda qachon ochilyapti? Ko'rishimiz mumkin. 12:00 da ochilyapti. 20:45 da yopilyapti. Hamda Tokio ham bor. Mana Tokioni ko'ryapsizlar. 5:00 da ochilyapti. 13:45 da yopilyapti. Bundan tashqari ko'rib turibsizlar, mana hafta kunlarini ham tepada yozib qo'ygan. Yangi boshlang'ichlar ehtiyot bo'lasizlar, o'zingizda ko'radigan bo'lsanglar, ko'plab bozordagi katta qadamlar именно amerikanskiy sessiyada bo'ladi. Bozor ochilishida shunaqa katta bozorda yurish bo'ladi. Именно yangiliklar shu vaqtlarga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham o'zingizlar uchun istoriyadan ko'rib chiqsanglar ham bo'ladi bu narsani. Именно harakatlari mana qanaqa bo'lganini amerikanskiy sessiyada. Buni nastroykalarda deylik ranglarni o'zingizlarga qulay qilib o'zgartirmoqchi bo'lsanglar, mana bu joyda o'zi yopiq turgan strelkaga bitta bossanglar ochiladi. Mana bu chestrionkaga bitta bosasizlar, ketdi bitta o'zini nastroykalari, ranglari, soatlari o'zingizlarga qulay qilib o'zgartirsanglar bo'ladi. Agar nimasidan noto'g'ri o'zgartirib qo'ygan bo'lsangiz, boshlanishiga qaytarmoqchi bo'lsangiz, mana bu joyda strelka bor. Сбросить настройка turibdi. Yo bo'lmasa, помолчание farqi ikkalasiga bossangiz ham bitta narsani qilib berasiz. Okey qilasiz, bo'ldi. Mana o'z joyiga qaytadi. Agar nimanidir noto'g'ri o'zgartirib qo'ygan bo'lsangiz. Agar sizga yanada ko'proq narsalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizning sahifalarimizga obuna bo'lib qo'ying. Bizani kuzatishda davom eting.